Buni ham qo'shimcha vakumi bor ekan o'zini. Заводской, ha? Texnologiya gapirjan. Eshikni o'zi tortami? Ildimda. Mana shunday qo'ysang, ha? Ilaman. Voq, voq qara, voq qara. Bosdim. Ine. Yadlik. Ine. O, hozir bor. Ey, qaylik biza ishonib qo'ysak edi. BYD. BYD ha, flagship ekan. Endi bu knopkalarni qaranglar mana. O'zi yopiladi ekan buni. Qayil. Desangiz yopiladi. Ha, shunda sizga yopiladi. 2023-yil necha yurgan deding? 72 ming пробег yurib turibdi. Mashina идеальный holatda, panorama lyuk. Ёмкость necha buni? 97% ёмкость i bor ekan. Yine, mashina zo'r. Ham qo'shib beriladi. Зарядчик lar ham qo'shib beriladi. Краска si абсолютно родной. Balonlarning состояние si zo'r. 235 60 19 qo'yilgan. Полный электро. Puli necha so'm? Narxi necha so'm? 240 million so'm. Beligi ham chuqaqib, ha? Kreditdan necha so'm bilan chiqishini bilasan? 170 million pul beradi. Shunda 60 million bilan. Hamkor ham beradi, milliy ham beradi. 60-65 million bilan chiqadi. Shunda oylik to'lovi где-то 5 million 400 dan tushadi. Tamom. 5 million 400 dan 5 yilga chiqadi. 2023 yil BYD flagship 360 kamerasi ham bor. 360 tiyindan bor. Tiyin ham ko'rsatadi. Qani? Ha, pastini istosli. Yine. Mashina zo'r ekanligi. Azim aka, o'zingiz olib minasizmi ya? Bir qarasa. Malibuni sotib. Ava. 4 balon paket. Зарядчик lar ham bor. Gapirdi kelgan. Ko'rdingmi yapılsın? Ay, temirim dedi bitta. Ay, yonadi ekan yine. Yine oyoq etganda yondi. Ayakta su ana gördünüz ben ne oldu? Tormoz basmadı. Gördünüz mü ben ne oldu? Mashina egasi necha tushirib bilib ekan bunga qarab. Ha, tormoz bosib o'tiribdi deydiniz. Bizda tormoz. Tayinlab kelashingiz bormi? 8 oy hisob yine. Ba'zi bararazlar.